Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlülük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşılığımız. Ben Abdullah Yılgun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyada bulunan gün tertibindeki haberlerini huzuruna sunuşturuşumuz. Kanalımızda da kıtanlar ekranımız olsun. Blinken, Xitayning Janubiy dengizdagi qonunsiz egalik huquqi talabini qabul qilmaymiz dedi. Amerika Avazining xabarida bildirilishicha, Amerika Tashqi ishlar ministri Antony Blinken Xitayning Janubiy dengizdagi qonunsiz egalik huquqi talabini qabul qilmaydiganligini Sharqi Janubiy Osiyo davlatlari bilan birsap tuturadiganligini bildirgan. Blinken 13 iyul Amerika Sharqi Janubiy Osiyo ellari ittifoqi tashqi ishlar ministrlari yig'iniga qatnashib, Sharqi Janubiy Osiyo ellari ittifoqining Hind-Tinch okean rayonining bexatarlik qurilmasidagi muhim rolini tilga olgan. İki taraf yana Amerika bilan Sharqi Janubiy Osiyo ellari ittifoqining kishilik huquq va erkinlik, iqtisodiy gullanish va kuchlik darajadagi xodimlar aloqasini asos qilgan strategik hamkorlikni davomli kengaytirishga va'da bergan. Bildirilishicha, oldingi yakshanba xalqaro kesim sotining Janubiy dengiz masalasi to'g'risidagi qarorining 5 yillik mazgilida Biden hukumati sobiq Trump hukumatining Janubiy dengizning egalik huquqi da'vosi masalasidagi siyosatining davomlashadiganligini e'lon qilgan. Shundoqli Xitoyning Janubiy dengizdagi ko'p qism rayonlaridagi egalik huquqi talab qilish qilmishining butunlay qonunsiz ekanligini davomli muayyanlashtiradiganligini bildirgan. Bir yil ilgari Amerikaning sobiq tashqi ishlar ministri Pompeo Beijingning Janubiy dengizning ko'p qismini qoplagan dengiz okean boylik huquqini talab qilishining butunlay qonunsiz ekanligini, Xitoyning zo'ravonlik vositasi bilan Sharqi Janubiy Osiyo davlatlarining egalik huquqiga ziyon yetkazganligini tunji qitim aniq o'tirg'i qo'ygan edi. U yana Amerikaning Sharqi Janubiy Osiyodagi ittifoqdoshlari va sheriklari bilan birlashib, ularning xalqaro qonundagi huquqiy va majburiyati bo'yicha dengiz yoqasidagi boyliklarning egalik huquqini qo'g'daydiganligini bildirgan edi. Xitoy bo'lsa, oldingi juma xalqaroliq kesimni qabul qilmaydiganligi va ijro qilmaydiganligini qayta ta'kidlagan. Malayziya tashqi ishlar ministri Hisamuddin chorshanba kuni Amerika Sharqi Janubiy Osiyo ellari ittifoqi tashqi ishlar ministrlari yig'inida qilgan so'zida Amerikaning rayon ishlariga qatnashishini qarshi oladiganligini va ko'p taraflik hamkorlikning rayon muqimligi, gullanishi va bexatarligiga kafolatlik qilishning birdan-bir yo'li ekanligini aytgan. Amerika Kengash palatasi Uyg'ur majburiy amgakining oldini olish qonunini rasmiy ma'qulladi. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Amerika Kengash palatasi 14 iyul birdek ovoz bilan Uyg'ur majburiy amgakini cheklash qonunini rasmiy ma'qulladi. Xabarda qayd qilinishicha, bu Amerika hukumatining Xitoyni jazolashdagi eng yangi tadbiri bo'lib, agar Amerika doiralari tomonidan majburiy amgak yo'q deb isbotlanmagan taqdirda, bu qonun loyihasi orqali Sharqi Turkistonda ishlab chiqarilgan barliq mahsulotlar majburiy amgak mahsuloti doirasiga kirgizildi ekan. Va 1930-yildagi tamojna beji qonuniga asosan bu mahsulotlarni import qilish man'i qilindi ekan. Bildirilishicha, bu qonun loyihasi yana avom palatasida ma'qullanishi, shundoqli ma'qullikdan o'tgan nusxasi o'xshash bo'lishi kerak bo'lib, bu bosqichdan keyin undan prezident Baydenning imzo qo'yishiga sunildi ekan. Ammo avom palatasining bu qonun loyihasini qachon ma'qullaydiganligi aniq emas ekan. Mazkur qonun loyihasini Demokratlar partiyasining Kengash palata a'zosi Jeff Merkley bilan Jumhuriyatchilar partiyasining Kengash palata a'zosi Marco Rubio birlikda o'tirg'i qo'ygan bo'lib, ular avom palatasini tizdan harakatga o'tishga chaqirgan. Marco Rubio bu vaqt to'xtalib, biz Xitoy Kompartiyasining insoniyatga qarshi jinoyatlarga ko'z yumalmaymiz. Shundoqli shirkatlarning bu qo'rqinchli xo'rlash qilmishidan foyda olishiga yo'l qo'ymaymiz degan. Bultur 9 ayda avom palatasi 406 ovozning qo'llashi, 3 ovozning rad qilishi bilan Uyg'ur majburiy amgakining oldini olish qonunini ma'qullagan. Ammo ayni vaqtdagi Kengash palatasida bu qonun loyihasiga qarata ilgirlash bo'lmagan. Bu yil 4 ayda yana avom palatasi tashqi ishlar komitetining a'zolari birdek ovoz bilan Uyg'ur majburiy amgakining oldini olish qonunini ma'qullagan. Biden hukumati yaqinqi mazgillarda majburiy amgakka qaratilgan jazoni kuchaytirishga boshlagan bo'lib, bu seshanba yana Amerika shirkatlarini ogohlantirib, ularning shirkati Sharqi Turkistondagi kuzatish to'g'ri bilan vositlik bog'langan taqdirdami Amerika qonuniga xilof bo'lishi mumkinligini ta'kidlagan. Doktor Ataullah Shahyar xalqaro diniy erkinlik qurultoyida Xitoyning jinoyatlarini tunishtirdi. 13 iyuldan 15 iyulgacha Amerikaning Washington shahrida xalqaro diniy erkinlik qurultoyining yillik yig'ini ochilgan bo'lib, yig'inda Sharq Turkiston ulamolar birligi raisi doktor Ataullah Shahyar
Xitoyning Sharqi Turkistonda ijro qilayotgan terror siyosatlarini tanishtirib o'tdi. 3 kun davomlashgan yig'inda Sharqi Turkiston musulmonlari yaqinqi mazgillarda duch kelgan diniy cheklamalar, Xitoyning diniy bostirish siyosiy qatorliq muhim temalarda guvohlik berilgan va muzokara o'tkazilgan. Amerika Xalqaro Diniy Erkinlik Komitetining muavin raisi Nuri Turkal yig'inda so'z qilib, Xitoyning Sharqi Turkistonda Uyg'ur qatorliq musulmon millatlarning diniy e'tiqod erkinligini bostirganligini, Xitoyning Sharqi Turkistonda irqiy qirg'inchilik jinoyati sodir qilish jarayonida sun'iy idrok texnikasini ko'plab qo'llanayotganligini, amdilikda bir qism davlatlarning bu xil yirginishlik jinoiy qilmishlarini o'rnak qilish yo'liga qarab manganligini Bu masalani hal qilishning muhimligini ta'kidlagan. Undan boshqa yig'inga xalqaro diniy erkinlik qurultayining raisi, Amerika hukumatining sobiq xalqaro diniy erkinlik bosh elchisi Sam Brownback, Amerika avom palatasining raisi Nancy Pelosi, Amerikaning sobiq tashqi ishlar ministri Mike Pompeo qatorliq Amerikaning dangliq siyosiy yo'llari ishtirok qilib, Xitoyning Sharqi Turkistonda diniy e'tiqod erkinligini qandoq oyoq osti qilayotganligini muzokara qilgan hamda aloqador mutaxassislar o'z qarashlarini sharhlab o'tgan. Yig'inda lager shohidlaridan Tursnay Ziyovuddin xonim Xitoyning Sharqi Turkistonda ijro qilayotgan diniy cheklama, majburiy tug'ut cheklash, tutqun qilish, bosqinchilik qilish qatorliq irqiy qirg'inchilik jinoyati haqida o'z kechirmishlari orqali guvohlik bergan. Yig'inga Sharqi Turkiston ulamolar birligi raisi doktor Atavullah Shahyarmo qatnashgan bo'lib, Xitoyning Sharqi Turkistonda qattiq ijro qilayotgan diniy bostirish, islom dinini xitoylashtirish qatorliq jinoyatlarini tanishtirib o'tgan. U Xitoyning Sharqi Turkistonda ijro qilayotgan diniy bostirish siyosatining mavzudun davridagidanmi eshib ketganligini, zo'r turkumdagi masjidlarning cheqib etilganligini, diniy ulamolarning umumiyuzlik tutqun qilinganligini, nurg'un ulamolarning turma va jazo lagerlarida o'ldirilganligini, yana nurg'unlarning hozirgacha izdiriki bo'lmaganligini, xalqning hatto musulmoncha ism qo'yishdek aqalli huquqlarining cheklanganligini tanishtirib o'tgan. U yana o'zining ayni vaqtda Xitoyning zulmidan qutulish uchun chet elga hijrat qilib chiqqanligini, shundan beri yurtiga qaytalmaganligini, tuqqanlari bilan aloqasining butunlay uzilib qolganligini, hatto ota-onasining meyit namoziga qatnashalmaganligi haqida guvohlik bergan. Doktor Atavullah Shahyar so'zining oxirida butun dunyo xalqiga xitob qilib, Sharqi Turkiston xalqiga yordam qilishga, Xitoyning jinoyatlarini to'sishga chaqirgan. Hazır bolsa Şərqi Türkistandakı Xitay zulmü, Şərqi Türkistan xalqının dini itiqadına və kimlikinə münasibət olub, şeytanlığın aqlına gəlməyən intayin vəhşi üsullarla zulm yürgüzülür. İbadət yerləri çəkilir, Quran, təsbih, cəynəmaz deyəndə ibadət qılış üçün işlətildiyin kitab və maddi ürünlər toxunub, xalqın gözü aldıda köydürülür. Bu xil nəsillər bilən tutulub qalanlar türmələrə qamılırdı. Uyğur xalqının kültür, mədəniyyəti və etiqadi çözqaraşları mazaq qılınıb kəmsilirdi. Dini alimlər türmələrdə qamılırdı və bəziləri öldürülürdü. Hətta Uyğurların Muhammed, Abdullah digəndək isimlərinin qol ilişimi çəkinirdi. Xitoydagi bir tonnelda o'nlagan ishchi yo'qolib ketdi. Xitoyning qurilishi yasalayotgan bir tonnelni suv bosdi va 14 ishchi g'oyib bo'ldi. Juhay shahri jiddiy ishlarni boshqarish idorasi qutqizish xodimlarining voqea yuz bergandan tortib yo'qolib ketgan ishchilar bilan aloqa o'rnatilmaganligini e'lon qildi. Qutqizish xizmatlarining davomli ishlayotganligi qayd qilingan xabarda izlash qutqizish xizmatlariga 1000dan ortiq ishchi 22 o't o'chirish avtomobili 5 tane pompa maşinesi ve etraftaki Guangdong ölkesiyle karşılık şehirlerden evetliyen hadımlarımı katlaşkallığı bildirildi. Tonelde yüzbergen su besip getiş vakasının sebebi tekşürülmekte. Xitay, Amerika'nın Afganistan'dan çekingenlikten memnun mu? Xitay, Amerika ve NATO kısımlarının Afganistan'dan çekinişinin Afganistan halkıya yeni fırsat yaratkallığını eğitip, Bu ahvolni mamnunlik bilan qarshi oldiganligini bildirdi. Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi axborot e'lon qilish yig'inida Amerika bilan NATOning rayondan chekinishi bilan Afg'oniston xalqi davlatining taqdirini o'z qo'liga olish uchun yangi fursatga erishdi dedi. Wang Yi rayonda qaytadan bosh ko'targan Talibanni mo terrorchi guruhlar bilan barliq aloqalarini uzishga chaqirdi. U rayonda 20 yil harbiy jihatdan mavjud bo'lib turgan Amerikaning tinchlikni amalga oshira olmaganligi uchun Afganistondagi rolini chunqur o'ylashi kerakligini ta'kidladi.
Pakistan'daki hadisede 9 Xitay injineri öldü. Pakistan'ın Khyber Pakhtunkhwa ülkesinde bir avtobüs yolukkan hadisede 2 asker ve 9 Xitay injineri 2 yerlik hadimini koşkanda cemi 13 kişi kaza kılgan. Yerlik taratkularının haberlerine asaslanganda yukarı Kohistan rayonunda kuruluşu devamlaşıvatkan su tosması işçileri oltırgan avtobüs hadisi göçürgan. Hadisede dastlabki ma'lumotlarga qaraganda 2 asker 9 Xitay fuqarosi ve 2 yerlik xodim bo'lib jami 13 kişi qaza qilgan hamda 39 kişi yaralangan. Vaqada jindan ayrilgan chat alliklarning to'sma qurilishida ishlayotgan Xitay injenerlari ekanligi bildirilmoqda. Navbatda vaqaga munosabatlik tekshiruvlari davomlashmoqda. Yaponiya F-35 programmasiga qatnashmoqchi. Amerika Yaponiyaning F-35 programmasiga qatnashishi uchun Lockheed Martin mudofaa shirkati bilan 23 million 18589 dollarlik kelishim tuzdi. Amerika Davlat Mudofaa Ministrligi Pentagon Yaponiyaning F-35 programmasiga qatnashishi uchun Lockheed Martin shirkati bilan kelishim tuzganligini uqtirdi. Uqtirishda kelishimning 2025 yil oxirlashidiganligi va kelishim badalining Yaponiya tomonidan to'langanligi eskartildi. Yaponiya F-35 aeroplanining F-35A, F-35B tiplarini elish uchun Amerika bilan 23 milliard dollarlik sotib olish muzokarasiga kirgan edi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mushada oxirlashdi. İnşallah ayetki haberimizi görüşürüz. Sizlerine Cenab-ı Allah'a tapşırırız. Şunlarla program ahırda ekran arkasındaki barlı hizmet taşırmağa köptün köp rahmet eydim. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm ve rahmetullah.